va xayol yo'llari. Bu sirasanotdan iborat dunyoda biz ko'plab savollarga javob ololmaymiz. Nazarimda javob olishdan ko'ra savolimizning borligi muhimroq. Savol bormi? Demak, biz yashayapmiz. Assalomu alaykum azizlar. Hayot va xayol yo'llari ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. Mehmonimiz Shuhrat medali sohibi, Najot ta'lim loyihasining muallifi va asoschisi Timurbek Atxamov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Nega sokinsiz? Nega sekin gapiryapsiz? Bahorning yomg'ir kunlari ta'sir qildimi? Suhbatni ko'rib chiqdim, kelishimni oldim. Aha. Suhbatdagi savollarni o'zi kelishimni oldim, cho'chitdi. Keyin siz bilan kirishda gaplashdim. Eskiroq suhbatlarni ko'ribsiz. Meni tajribam yo'q edi savol berishda dedingiz. 2 yil avvalgi savollar shunaqa qattiq bo'lsa, hozir qanaqa bo'larganini o'ylab o'tiribman. Voy rahmat. Hayot yo'llaridan hayot va xayol yo'llari ko'rsatuviga keldingiz. Hayotning yo'llari ko'pda. Ularning ovozini ham eshita oldingizmi? O'zi eshita olasizmi ularning ovozlarini? Xo'p, hayot yo'llari deb aytdingiz, endi past balanti deganda, men birinchi o'rinda bizdagi o'ydim chuqur yo'llarni ko'z oldimga keltiraman. Ya'ni qanaqa siz mashinada ketarkansiz, har doim qaysidir chuqurga tushib ketishingiz mumkin. Va hayotda yurgan odam bilsinki, bu chuqurga tushadi, lekin o'sha chuqurga tushishdan qo'rqmaslik kerak. Aytmoqchimanki, insonda hayotida turli kunlar bo'ladi. Bu albatta, ya'ni inson muvaffaqiyatga erishishni istar ekan, qaysidir joyda o'ydim chuqur yo'llar borligi tabiiy jarayon va bunaqa bo'ladi. Eng asosiysi shunaqa bo'lmayapti, demak sizda yangilik bo'lmayapti. Demak, siz yangi yo'llarga kirmayapsiz. Demak, bu yaxshilikka qaysidir ma'noda belgi. Yaxshilik hayot insonni toblantirish tomonidan yaxshi u yo'llar. Bugun siz qaysi yo'llarda yuribsiz? Ko'proq. Yaxshi yo'lda yurgim keladi, lekin o'ydim chuqur yo'lga kirib turaman ba'zida. Ataymi? Yo'q, atayim emas. Endi yaxshi yo'lda o'ylayman. Ya'ni adashasiz. Tabiiy jarayon. Har doim uyquga ketar ekanman. Bugun yaxshiliklarim, yomonliklarimdan ko'ra ko'proq bo'lishini o'ylayman. Ya'ni har kuni uyg'onar ekanman xuddi shu narsa. Ya'ni rahbar insonda baribir tabiiy bo'ladi, nimanidir xato qilib qo'yishligi mumkin. Buni istamaydi, lekin u rahbar qo'l ostida qanchadir odam ishlaydi yoki nimagadir mas'ul, nimadandir daromad topyapti, uyiga olib kiryapti va qaror qabul qilar ekan, u hamma uchun qaror qabul qiladi. Va har kuni o'zim o'ylayman, ya'ni yaxshiliklarim yomonliklarimdan ko'ra ko'proq bo'lsin. Shunda yutgan bo'laman. Lekin yutqizish ham kerak-da, yutish uchun, to'g'rimi? Balkin. Balkin. Yutuq o'zi nima degan savol bergan bo'lardim-da. Inson o'zi uchun nima yutuqligini bila olmaydi, ya'ni muvaffaqiyat, ya'ni inson yutishligi nima o'zi? Men ko'p oxirgi vaqtda muvaffaqiyat haqida ko'p o'ylagan bo'lganman. Ya'ni doim o'ylayman, ya'ni muvaffaqiyat o'zi nima? Bugun siz mana aytdingiz, ya'ni shu 27-28 yoshda ekansiz, shuncha narsani deb aytdingiz-da, ya'ni bu muvaffaqiyatmi yoki yo'q, men bilmayman. Bugun biz jamoada 210 dan oshiq odam ishlaydi. 2000 dan oshiq o'quvchi o'qiydi. Biz sababli qancha odamlar ishli bo'ladi, boshqa va Alloh taolodan har doim so'raymanki, mana shu narsa meni haqiqiy muvaffaqiyatim bo'lsin. Ya'ni haqiqiy yutug'im bo'lsin. Insonlar o'ylaydi ba'zida, agar bugun daromadi kamroq bo'lsa yoki boshqa bir narsa bo'lsa, men o'zidan o'zi xafa bo'ladi va buni muvaffaqiyatsizlik deb hisoblaydi. Aslida bu muvaffaqiyatsizlikmi ekan? Balki o'sha insonga ko'proq moddiyat esa, balki o'z yo'lidan og'ar. Ya'ni chuqur yo'llarga tushib qolar. Aslida shuning uchun men muvaffaqiyat degan narsani insonni eng oxiri o'lchaydi deb hisoblayman. Ya'ni inson yashab o'tarkan, aslida o'ziga nima muvaffaqiyat yoki muvaffaqiyatsizlikni kengroq anglab yetarkan. O'zi haqiqatan ham bu hayot yo'llarida hammamiz ham anglash uchun kelganmiz-da. Nimani anglash uchun? Nima deb o'ylaysiz? O'zi inson nimani anglarkan? Anglay olarmikan? Nimani anglashga majburmiz? Xo'p, nima uchun yaratilganimizni anglashga majburmiz deb hisoblayman. Ya'ni bugun insonlar bu dunyoga nima uchun yaratildi va nima uchun yashayapti? Ularda yashashdan maqsadi nima? Avvalo shularni o'ylashga, shular haqida o'ylashga majburmiz.
Men birinchi o'rinda shunaqa deb hisoblayman. To'g'ri. Anglashimiz kerak bo'lgan narsa bu o'zligimiz, ya'ni insonni Robbisi nima uchun yaratdi? Nima uchun bu dunyoda yaratdi? Ular nima ishlar qilish kerak va hozir bugun nima ishlar qilyapti? Anglarmikan inson? Nima deb o'ylaysiz? Qay darajada? Agar anglasa. Men nima deb o'ylayman? Inson avvalo xuddi shu narsani anglash uchun o'zini tarixini, ya'ni o'z millatini, tarixini, o'zi bobolarini tarixini o'rganish kerak deb hisoblayman. Shunda anglaydi. Bugun nima ish qilib yurganini. Ya'ni bilasizmi, bir narsada, ya'ni bugun oxirgi voqealardan keyin boshqa ko'p o'ylayman, ayniqsa pandemiyadan keyin biz mustaqillikka nisbatan oson erishgandek ko'rinamiz-da. Aslida to'g'ri, bugun biz u qandaydir mustaqillik, istiqlol so'zlar, balandparvoz so'zlarga o'xshab ko'rinishi mumkin. Aslida men uchun bunaqa emas. Ya'ni oxirgi anglab yetayotgan narsalarim bungacha bo'lgan jarayonda aynan o'sha mustaqillik uchun kimlarda o'z jonini fido qilgan. Buni tarixda o'qiganmiz, balki bu narsani his qilmasmiz. Birinchi o'rinda shu narsani anglashimiz kerak va men dunyoda bitta istagim bor. Ko'p aytaman bir gapni. Xo'p, insonda boshda bir toj bo'ladi. U oltindan bo'lgan toj. Tasavvur qiling, sizda oltindan tojingiz bor va unda 3 ta so'z yozilgan. Bular millat, vatan, din. Ya'ni inson tug'ilarkan anglash kerak bo'lgan tuyg'u bu aynan o'sha 3 ta tuyg'u. Ya'ni har doim inson o'sha 3 ta tuyg'uni himoyasi ostida yashash kerak. Ya'ni agar siz o'shunaqa tojingiz bo'lsa, men olaman deb harakat qilsam, albatta siz orqaga tortinasiz. Ya'ni yo'q, bu meniki deysiz. Buni beringman deysiz. Ya'ni himoyachisi insonni o'zi. Albatta, ya'ni kamida shu 3 ta tuyg'uni himoyasi uchun yashash kerak deb o'ylayman. Himoya qilishni anglash uchun ham nimadir kerak-da inson. Tarixni o'rganish kerak. Birinchi o'rinda. Ilm kerak. Ha, ilm kerak. Bir va millatini, dinini, tarixni o'rganish kerak deb hisoblayman. Timurbek, boya yuqorida o'zingizni rahbar deb aytdingiz-da, men rahbar sifatida to'g'ri qilyapmanmi, yo'qmi degan ma'noda gapirdingiz. Nima deb o'ylaysiz? Siz qanday rahbarsiz? Erkak kishi doimo rahbar. Eng avvalo oilada? Ha. Eng avvalo oilada. Agar katta farzand bo'lsa, ukalariga rahbar. Ya'ni tabiiy ravishda ukalari uchun mas'ul bo'lishi mumkin. Rahbarlik xuddi shunaqa narsa, agar men o'zimga qanaqa baho berardim desa, rahbar odam birinchi o'rinda o'ylayman, ta'lim va tarbiya berish kerak jamoasiga, jamoasini rivojlanishiga mas'ul deb hisoblayman va har doim bu ochiq gapim, men qancha oylik maosh olsam, ular ham xuddi shunaqa oylik maoshini samimiy istayman. Ta'lim va tarbiya bera olish joyida men faqat ta'lim bera olaman deb hisoblayman. Tarbiyani kim beradi? Aslida balki tarbiyani ham berishim kerakdir, lekin men biroz perfeksionistroq rahbarman, ya'ni bitta narsani juda mukammal bo'lishini istayman. Nima uchun? Unda haqlar masalasi bo'lganligi uchun. Mukammal deb. Mukammallik nima o'zi? Aslida nisbiy narsa. Ya'ni mukammallik nisbiy narsa, lekin mukammallik bu nima? Ya'ni shartnomada bajar aytilgan narsalarni to'liq va himmat bilan bajarishni men mukammallik deb hisoblayman. Ya'ni aslida mukammallik nisbiy, ya'ni men uchun mukammal bo'lgan narsa siz uchun mukammallik bo'lmasligi mumkin. Va buni teskarisi ham bo'lishi mumkin. Inson bilim doirasidan kelib chiqadi har doim. Lekin men ta'lim sohasidaman va o'zaro haqlar masalasi turibdi bu yerda. Men shartnomada nima deb yozgan bo'lsam, xuddi shunday holatda, xuddi shunday bajarishim men uchun eng mukammallik hozirgi holatda. Bu boshqalar uchun mukammal bo'lmasligi mumkin. Va bu tabiiy jarayon. Va bu sizga qiziq emas. Asosiysi siz uni mukammal deb o'ylayapsiz. Men va men va jamoam. Jamoangiz. Jamoangizga mukammal bo'lmasa-chi bu? Yo, jamoam mukammal bo'lishligi kerak, chunki men ko'p bu narsani gaplashganman jamoa bilan, ya'ni bu yerda haqlar masalasi turibdi-da. Mana bugun siz haqiqat deb bilgan hayotingiz haqiqatini nimadir yoki kimdir o'zgartirishi mumkinmi? Menimcha yo'q, hozir yo'q. Hozir yo'q, nima uchun? Siz shunchalik haqiqat yo'lini topib oldingizmi? Yo'q, yo'q. Hozir yo'q deganim sababi? Sababi? Hozirgi bilimim bilan yo'q, balki insonda bilimi bitta qoida bor-da. Bir kun darsda o'tiribmiz. Xo'p. Ustozimiz 50 kishilik auditoriya, ustozimiz bizga savol berishdi Toshkent Islom institutida. Ilmni yarami nima deb so'rashdi. Xo'p, juda yaxshi savol. Hamma har xil javob berib ko'rdim, meni hayronga bir narsa keldi.
Cevap vereyim mi ekan dedim, yo'q mi ekan, agar noto'g'ri bo'lsa ustimdan kulishmasin mi ekan dedim. Sekin aytdim-da, bilmasligini bilish dedim. Keyin kim aytdi dedi ustozimiz. Keyin ya'ni sekingina men dedim. Desam to'g'ri dedi. Bilmasligini bilish dedi. Inson qachon bilmasligini bilarkan, o'shunda ilmini yarmini oladi dedi. Nima uchun inson bilmasligini bilsa ilmini yarmini oladi deganda, chunki inson qancha ko'p o'qirkan, u bilmasligini anglab yetadi. Va faqatgina o'qimagan odamgina o'zini bilgan deb hisoblaydi. Dunyoda qancha olimlar, ulamolar o'tgan bo'lsa, agar oxirgi so'zlarini o'qigan bo'lsangiz, men vaholanki ular umrini ilmga bag'ishlagan, har doim ilm bilan o'tgan insonlarni oxirgi so'zlarini o'qirkansiz, men ko'p vaqtimni ilmga sarflay olmadim yoki men ko'p narsa o'rgana olmadim degan so'zlarni o'qiysiz. Juda ko'pida xuddi shu kabi gaplar bor. Nima uchun deganda, ular ilm olishganda. O'sha sababli. Ya'ni men hozirgi savoldan kelib chiqaman demoqchiman. Bir narsani endi o'zgartirish uchun avvalo xuddi shu ilm bilan bo'lishim mumkin faqatgina. Faqatgina shu ilm meni o'zgartirish mumkin deb hisoblayman. Hayot va xayol yo'llari. Kech tushsa osmon qorayadi, ko'zimizni yumsak atrof qorayadi, lekin bu qorong'ulikni vaqtincha ekanligini bilamiz va buning uchun qo'rqmaymiz. Ammo qalb qoraysa-chi? Ba'zilar bundan ham qo'rqmaydi. O'zi qalbni nima qoraytiradi? Gunoh amal qoraytiradi. Gunoh qilish, bilasan bir narsada. Inson gunoh qilarkan, unga tavba eshiklari doim ochiq turadi. Eng qo'rqinchligi nima deganda, siz u gunohni bilib turib va qayta va qayta qilish insonni qalbini qoraytirib tashlaydi. Va eng yomon tomoni nima deganda, inson gunoh ish qilishni boshlayarkan, bir marta qilish va ikki marta bajarish o'rtasida katta farq bor. Ya'ni birinchi bajarishda u narsani biladi. Ikkinchi bajarishda uni qabul qiladi. Uchinchi bajarishda undan kattarog'ini yana odatiy holga aylantiradi. Inson qachon o'zi uchun bu narsani tark qilishligi mumkin? Buni ruhiyati tushunib yetganda avvalo, ya'ni bu narsani noto'g'riligini siz bilasiz, aql biladi, lekin ruhiyat qalb boshqa bir narsa. Ya'ni haqiqatan ruhiyatingiz bu narsani ham qabul qilish kerak. Aqlda o'zi har doim ham yetolmaydi. Siz masalan va insonning yana bir narsasi borki, ruhiyat, misol uchun men sizga misol keltiraman. Siz svetoforda qizil chiroqda agar yo'lovchi bo'lsangiz, mashinalar uchun yashil chiroq yonib turgan paytda o'tmaslik kerakligini bilasiz. Aql buni biladi. Nima sizni shu narsadan to'xtatib turishi mumkin deganda, masalan, haqlar sizni to'xtatib turishi mumkin. Masalan, agar shu joyda men har doim qizil chiroqni kutaman. Ya'ni mashinalar uchun qizil va o'zim uchun yashil yonishini kutaman yo'lovchi bo'lsam. Bu narsani meni aqlim to'xtata olmas, ya'ni bu narsani bilsam ham o'tib ketishim mumkin, lekin faqatgina meni qalbim shu narsani to'xtatishligi mumkin. Chunki birovni haqqini o'rtamda turganligi uchun agar men uni o'tsam va meni deb nimadir bo'lsa, men uni o'zimni aybdor deb his qilganim uchun ham to'xtashim mumkin. Tushunarli. Rahmat, yaxshi javob bo'ldi. Bilasiz, tongga tun orqali o'tiladi-da. Tunning qorong'uligi esa ba'zan insonni yo'ldan adashtirib qo'yishi mumkin. Yoki tundan ham tongni topsa, ya'ni yorug'likni topsa bo'ladimi? Zulmatdan yorug'likni topsa bo'ladimi? Xo'p. Zulmatning yorug'ligi nimada? Zulmatdan yorug'likni topish mumkin. Men ko'p o'ylayman ba'zida. Inson qachon qanoat qilishni o'rganar ekan, zulmatdan yorug'lik chiqaradi o'ziga. Ya'ni bugun insonlarda turli xil holatlar bor. Boshida ham aytib o'tdim, muvaffaqiyat haqida bir tushunchada. Inson o'ziga bo'layotgan narsani aslida yomonlik deb hisoblashi mumkin, lekin hech qachon Robbisi uni yomonlikda ro'y ko'rmaydi. Va uni bugungi holati aslida uning uchun yaxshilik bo'lishligi mumkin. Inson qachon taqdiriga rozi bo'lar ekan, ya'ni o'zi yomonlikdan aslida yaxshilik qidirish mumkin. Ya'ni o'zi uchun yomonlik deb bilgan narsa aslida yaxshi, yomonlik bo'lmasligi mumkin. Ya'ni zulmatdan nurga chiqish xuddi shu deb o'ylayman. O'zi aslida hammamiz ham bu yo'ldagi yo'lovchilarimizda qayerda qanday yurmaylik, barchamizning manzilimiz bitta. Sizningcha u manzilning nomi nima? Xo'p.
Müslüman insanını tuhtat edilen narsa bu kıyamet her daim yani. Karin siz tasavvuk edin, sizi hiç kim görmüyordu dünyada. Siz her kanak yamalı yakılışınız mümkün, günah hiç kılışınız mümkün. Siz ne demek tosup duradı gende, uşa siz bor edilen cahaya sizi tosup duradı. Başka hiç narsa olmaz. Tasavvuk edin de, mesela dedik, siz bir öz yolunuz kaldınız ya ki, her kanak kanun tahkılengen narsana kılışınız mümkün. Siz ne demek tosup duradı, uşa kanun tahkılengen narsana hiç kim yok cahaya da kılıştı. Fakat yani insan o zaman hayır ya barışını bilse yine o şu tosunlar payda olabildi. Bir gapingiz isim götürdü de, biz dünyanın kengrak kuralmasak maksatını doğru koyu almayımız degen siz de, bir intervingizde. Dünyanın kengrak kuruş için ne mi gerek insan ki? Dünyanın hem kengrak kuru almaydı da. Yani o şey baş değil soruya kaytarmam bu. Yani ilim ve millet tarihi birinci orunda. Ben o zaman köpeği demem. Kaçan biz büyük 20 ta devlet içinde durup Özbekistan'ın sözünü aytamız. Ve ortamızdan kaçan devlet erişedi. Aslında bu erişip bu medyon narsamadı yok, erişse bulardı. Fakat yine bu alamlıya buluşayım mümkün. Bugün ailesini tebratış için, çet elge, kora mihnat için çıkıp etken insanlardan Allah razı olsun. Lekin ben isterdim ki biz aklımız bilen eğer çet elge çıkkanımızda hamması başkaça bulardı. Şunun hammasi boshqacha bo'lardi. Aslida aql hammaga beriladi. Ha, uni shakllantirish, ishlatish. Uni shakllantirish, ishlatish faqatgina o'zimizga bog'liqda. Va ko'p narsada ba'zi ota-onaning o'rni juda katta deb hisoblayman. Bugun hamma qayerda bo'lsa, o'sha joyga, o'sha yerga munosibmi, nima deb o'ylaysiz? Bugun nima o'zining joyida emas bu hayot yo'llarida? Nima o'zining joyida turgani yaxshi bugungi kunda? Yana bir boshqacha savol. Hurriyat. Aha. Mana shu joyda turgan yaxshi. Ya'ni bugun istiqlol, bosh aytib o'tdim, men mustaqillikni juda yaxshi ko'raman. Bugun siz bilan men mana shu joyda o'tirishimiz va mana shu gaplarda gaplashimiz hurriyat aslida. To'g'ri, kamchiliklar bordir. Kamchiliklar hamma joyda bor. Eng asosiysi o'sha kamchiliklarni to'g'rilashga bo'lgan harakat borligi meni xursand qiladi. Ajoyib javoblaringizni beryapsiz-da. Albatta nimagadir asoslanib, imkon qadar savol beryapman, savollarimga javob beryapsiz. Mana shu javoblaringizni, mana shu fikrlaringizni siz haqiqat deb bilganingiz uchun javob beryapsiz, to'g'rimi? U yolg'on emas. U sizni haqiqatingiz qaysidir ma'noda. O'zi nima deb o'ylaysiz? Haqiqatdan ham haqiqatmi? Haqiqat nisbiy tushuncha. Bu hamma uchun har xil hisoblanadi. Ya'ni men hozir aytayotgan gapim kim uchundir haqiqat, kim uchundir absurd gap bo'lishi mumkin. Masalan, sud huquq tizimida ishlaydigan odam, yo'q, bu hammasi to'g'ri deyishligi mumkin. Yana bir gap gapirgansiz-da, insonning xohishining oxiri yo'q degansiz-da. Bu bilan insonning nafsini jilolashning iloji yo'q demoqchimisiz? Chunki xohish nafsdan kelib chiqadi-da baribir. Insonda ehtiyoj hamda xohish bo'ladi. İhtiyoc, insanın hoşu hem de ihtiyaç buladı. İhtiyacını kanaatlandırır, birinci önündeki vazife. Yani her bir hanadanda buladı mı, iş joyda buladı mı? Türlü joylarda göre birinci önünde becerilmiş gereği boyunlarsa bu ihtiyacı kanaatlandırır. Misal için kimdedir ihtiyaç bulanlarsa, kim üçündür hayi havas ya ki arzu buluşu mümkün. Mesela siz ya ki yani başka bir insan ya maşine ihtiyaç buluşu mümkün. Yani kim üçündür bu arzu buluşu mümkün. Ve yani kim gedir Mars'a çıkış arzu buluşu mümkün ve kim üçündür bu ihtiyaç buluşu mümkün. Misal için Mars'a çıkış mı üçün arzu. Lekin Elon Musk'a bu ihtiyaç. Kaçdır orunda? Bana bugün siz gaplaringizni anglayapman, fikirlaringizni eshityapman. Hayotni ko'ryapsiz da. Vaqti kelgani uchun ko'ryapsiz. O'zi qay darajada ko'ra olyapsiz? Nima deb o'ylaysiz? Ko'ra olmayapman deb hisoblayman. Nima uchun? Ko'ra olmasangiz bu fikrlar, gaplar qayerdan kelyapti? Ko'ra olayotganimda hozir Elon Musk emas, men raketa uchirayotgan bo'lardim. Nimaga unaqa deyapsiz? Ya'ni dunyoning bir chekkasida bitta inson birorta ishni qila oldimi, siz ham uni ishni albatta qila olasiz. Men umumiy qoidam shunaqa. Ha, bu gapingizni eshitganman. Odam qilgan ishni odam qiladi. Albatta qila oladi. Qaysi odam qilgan ishni siz qilinishini istamagan bo'lardingiz? Kim bilan ishlashni istamasdingiz? Istamasdingiz. Qanday odam qilgan ishni?
qilishni istamagan bo'lardingiz. Savolni oldindan berib qo'ysam emasmi-da? Yo'q, men gapingizdan kelib chiqib savolni berdim. Yo'q, hazlashyapman. Men umumiy hazlashib gapiryapman kadr ortiga. Juda yaxshi savol bo'ldi, lekin to'g'risi. Rahmat. Ochig'i. Bilmadim to'g'risi, ya'ni kim qilganishdi? Qilishni istamasdim. Bunaqa ishlar ko'p aslida. Ko'rib ibrat olasiz inson avvalo, ya'ni har doim hayotda nimadir ko'rsam, o'shundan xulosa chiqaraman. Ya'ni shunaqa bo'lmasligi kerak ekan deyman. Shunaqa bo'lmasligi kerak ekan deyman. Aslida bu narsa ham balki baxtdir, ya'ni Alloh taolo shuni yetkazganiga ham rahmat. Anglatganiga. Anglatganiga, anglatganiga rahmat avvalo, ya'ni anglamasligimiz ham mumkin edi. Jamiyatda turli voqealarda ko'rar ekansiz, undan ibrat olasiz. Bu kabi ishlar ko'p, o'ylab qarasam. Juda ko'p. O'zi odamiylikni qaroqchisi nima deb o'ylaysiz? Odamiylikni qaroqchisi. Himmat, himmat yo'qligi deb hisoblayman. Xo'p, u nimada yo'q bo'ladi? Himmat bu shunchaki bitta insonga evasiz yaxshilik qilish. Agar shu yo'qolib qolsa, insonda odamiylik yo'qolib qoladi. Shunchaki har bir narsani evaz hisobiga qilishni boshlaydi. Mana shu narsa insonda insonligini yo'qotadi deb hisoblayman. Har bir narsani faqatgina evaz hisobiga bajarish boshlanadi. Manfaat esa evaz. Manfaat izlanadi. Va agar aynan o'sha narsa bo'lmasa, ya'ni himmat shakllanadi. Va insonda himmat bo'lar ekan odamiylik tirik turadi. Himmat bu shunchaki birovga evazsiz yaxshilik qilish. Demek odamiylik bo'lmas. Bir savol beraman-da sizga, Temurbek. Mana shu ta'lim loyihalaringizni ochishdan asosiy maqsadingiz nima edi? Boshida. Va o'sha maqsad bugun kelib o'zgardimi? Yo'q, o'zgarmadi. Maqsadni aniq qo'yibsiz. Boshida nima qilayotganimizni bilganmiz. Va men o'zim jamoyam ham boshidan xuddi shu narsani bilgan. Sizni jamoyingiz sizni haqiqatingizni qabul qilganmi? Va to'g'ri deb qabul qilganmi? Va sizning fikringizni, siz tutayotgan yo'lni har doim to'g'ri deb biladim. Endi hammaga to'liq javob berish qiyin masala. Ya'ni hozir aytayapsizki, barcha azodir, lekin men birinchi o'rindagi doim o'zim suhbatlashadigan jamoa bor. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri o'zim ishlaydigan insonlar. Ular biladi. Biz nima qilayotganimizni biladi. Bir loyihamiz bor. Osmondagi bolalar nomli. Hozirgi paytgacha 20 bitta sonini efir yuzini ko'rgan. Karantin vaqti. Ya'ni siz nima qilayotganingiz jamoangiz biladimi deganingizga aytim keladi. Karantin vaqtida TikTok rivojlanib ketdi O'zbekistonda. U yerdagi havas qilinayotgan yoshlar menga ma'qul kelmadi. Ya'ni qanaqa? Men hazillashib W ishlar deb qo'yaman. Shini W bilan yozadigan avlod. W-chilar. W-chilar ko'chaga chiqib, "Voyda orqasidan 100 ta bola ergashyapti." Ular havas qiladigan insonlarmi dedi, bu o'zingizni savol berdim. Va yon atrofimda shunaqa yigitlar bor ediki, ularda qilayotgan ishlari millatga faqat foyda keltirardi. Ya'ni va shunaqa insonlarni kashf qilishni boshladik. Mana shunga jamoa yig'dik. Ya'ni bugun mana shu ishdan bizga biror bir tiyin foyda qolmaydi. Ya'ni bu hech qanaqa manfaat uchun qurilmagan va u loyihaga hech kim hech qachon pul bilan chiqolmaydi. Loyiha xuddi shunaqa bir maqsad bilan boshlandiki, YouTube'da ketayotgan loyiha bugun 22 ta soni 15 milliondan ortiq ko'rildi. Ya'ni hatto 3 million, 1 million, 700 ming, 800 ming, ya'ni har bitta soni kamida 1 millionga chiqyapti. Bugun aytaman, agar niyat boshqacha bo'lganda bizga juda ko'p takliflar bo'ladi. Lekin bizning niyatimiz nimaligan bilan, maqsad nima deganda, maqsad nima insonlar havas qiladigan yoshlarni ko'rsatish. Agar biz xuddi shunaqa yoshlarni kashf qilish davom etar ekanmiz, u insonlarning orqasidan minglarcha insonlar ularga havas qilib o'z yo'lini topadi. U yerga olimlar, professional kasb egalari chiqyapti va qanaqa mashaqqat chekkanini, nimalarga erishganini, bu yo'lda nimalar qiynaganini aytib beryapti va nimani imkoniyati bugun borligini aytib beryapti. Xo'p, siz nima uchun qilyapsiz bu ishni? Sizga foydasi nima? Ya'ni boshlay, buni gaplashdi. Ya'ni ustozlar sizga nima o'rgatyapti dedingiz? Millatini, vatanini va dinini sevishni o'rgatyapti deb aytdim. O'sha, boshqa narsa yo'q. Xuddi yo'q, boshqa narsa yo'q. Siz o'zingizni ko'pincha nima deb aldaysiz? Aldaysizmi?
Aldaysiz mı o'zingiz? Hammasi yaxshi bo'lyapti dedim balki. O'z haqiqatan ham yaxshi bo'lyapti. Shuni bilmayman-da. Nimaga bilmaysiz? Qilayotgan ishingizning yaxshi yomonligini bilmaysizmi? Yo, bilaman. Agar uni natijasini yaxshiligini bilmasangiz. Xuddi shunaqa. Natija niyatim, harakatim to'g'ri. Men ko'p ba'zida yuragim siqilib qolardi. Natija yaxshi bo'lmasa ham siz yurishni davom etasizmi? Davom etaman. Davom etganmisiz? Davom etganman. Kuch, iroda, jasur, jasoratni qayerdan topgansiz? Maqsadda, niyatda, nima qilayotganimni bilaman. Va natija uchun javobgar emasman. Faqat o'zingizning maqsadingiz yordam bergan. Ha. Lekin u maqsad shaxsiy maqsad bo'lmagan, ochiq gap. Men bugun najotdan hozirgacha faqatgina oylik olaman. Buni eshitganlar sal boshqacha bo'lishi ham mumkin, lekin haqiqatan shunaqa. Oylik olasiz. Faqat oylik olaman. O'sha oylik bilan yaxshi yashayapsizmi? Yaxshi yashayman. Demak, yaxshigina oylik ekanda, o'sha uchun yaxshi yashayotgan ekansiz. Yo, aytmoqchimanki, men aslida dividend olishim ham, bu yerda o'tirmasdan men chet elda yurishim ham mumkin edi. Mumkin edi, nega? Sevganingiz uchun muhabbat ushlab qoldi. To'g'rimi? Kasbimga bo'lgan muhabbat emas. Men vatanga, vatanga. Sukunat. Sukunat, jimjitlik. U bilan ko'p gaplashasiz. Aslida eng baland ovoz u, to'g'rimi? Eng to'g'ri ovoz. Shunday desak to'g'ri bo'larmikan? Inson o'z qalbi bilan gaplashishi sukunat deb hisoblayman. Ya'ni inson o'zini o'zi tergashi, o'zini o'zi bilan gaplashishi, har kuni nima to'g'ri yoki nima noto'g'ri, nima bo'lyapti o'zi aslida? Nima uchun dunyoga kelgan va bugun nima qilib yuribdi? Shu haqida gaplashishi sukunat deb hisoblayman. O'sha sukunatning ovozi eng to'g'ri ovoz deb bilasizmi? Eng to'g'ri ovoz deb hisoblayman. Inson o'ziga o'zi savol berar ekan, insonning qalbi agar tirik bo'lsa, u hech qachon aldamaydi. Siz o'zingizga ko'p savol beryapsizmi? Beraman. Savollar ko'paydimi, kamaydimi? Savollar ko'paydi, kamaymagan. Inson yashar ekan, u ko'payib boradi. Demak, yana ham ko'proq anglagansiz, anglayapsiz. O'zingizning savollaringiz ko'p. Bugun mana mening savollarim bor. Beryapman imkon qadar. Bu hayotning javobini berishimiz kerak bo'ladigan, berishimiz shart bo'ladigan savollar bor-da. Sizningcha qanday savollar? U savollar ko'p emas aslida. Xuddi o'zimizning savollarimiz singari. U qanday savollar? Javobimiz berishimiz shart bo'lgan. Aha. Siz nima deb o'ylaysiz? Bugun qanday savolga javob berishim shart deb o'ylaysiz? Ota-onam menga ko'p yaxshilik qilgan, ustozlarim menga ko'p yaxshilik qilgan. O'shuni qaytara olarmikanman deb o'ylayman. Har kuni shuni o'ylayman. Men ularga bugun bir moddiy narsa bera olmadim. Lekin bugun qilgan barcha yaxshiliklarim ularga borishini istayman. Ya'ni doim ular o'sha nima bugun nimadir qilayotgan bo'lsam, nimadir yaxshi ishlar qilayotgan bo'lsam, faqatgina ular bergan ta'lim va tarbiyaning orqasidan qilardim. Siz o'zingizga ko'pincha qanday yomonlik qilasiz, bilib bilmasdan. Yaqinlarimga ko'p vaqt ajratolmasligim yomonlik deb hisoblayman. Vaqtingiz yo'q tufaylimi? Shunaqa qaysidir ma'noda. Hayot va xayol yo'llari. Har bir narsaning haqiqati bor-da. Bugunning, kechaning, har bir soatning, har bir kechning, har bir tongning bir lahzaning haqiqatini his qilganmisiz? Bir lahzaning haqiqati nimada? Qalb xotirjamligida deb hisoblayman. Lazan bu dunyoda qalb xotirjamligidan ko'ra boshqa narsa yo'q. Ya'ni insonlar o'ylamasinki, dunyoda hech qachon insonni mol dunyo qalb xotirjamligini bermaydi. Inson qalb xotirjamligini topish kerak, anglash kerak. Shunda o'sha lahzani uzaytirish mumkin. Umuman hayotingizda bir lahzaning haqiqati qandaydir bir ahamiyatga ega bo'lganmi? Bir lahza kech qolgansiz, bir lahza erta borgansiz. Bir lahza kech qolganingiz uchun topa olmadingiz. Shunday narsalar bo'lganmi? Boshqacharoq menda lahza bo'lgan. Xo'p, qanday? Buni ham aytaman, lekin qayerga ketadi, men bilmayman. Ayting.
diniy ta'lim olgan odamman. Va undan keyin yoshligidan IT-ga qiziqib kelardim. Undan keyin IT sohasiga ketdim. Ta'lim va IT chunki men ular shunchaki sevaman, ya'ni undan boshqa sohada keta olmasdim. 2021-yil Shuhrat medalini oldim. Menga telefon bo'ldi. Bir oy avval Farg'ona viloyati hokimligidan va yoshlar ishlari agentligidan men haqimda ma'lumotnomani so'rashdi. Taqdirlashdan bir kun oldin telefon qilishdi. Shu yerga keling deyishdi va u yerga borganimda Farg'ona viloyatidan kelishgan ekan. Men hozirgacha propiskam Farg'ona viloyatida. Farg'onadan kelgan jamoa bilan ko'rishdim va shunaqa taqdirlov bo'lyapti. Sizlar prezident tomonidan shunaqa taqdirlanyapsizlar medal mukofotlari bilan. Bilan deyishdi. Men qaytdim, qanaqa medal olyapman? Nima bo'lyapti? Ular ham men haqida to'liq ma'lumot yo'q ekan. Bosh vazir qo'limga berayotgandan keyin va ko'kragimni taqib qo'yayotganda yana nima olayotganini bilganmanda. O'sha lahza boshqacha bo'lgan, ya'ni buni tushuntirish qiyin, ya'ni balki meni holatimga tushgan odam yoki bu narsani tushunar deb o'ylaymanda, ya'ni boshqacha bir holat bo'ldi shunda. O'zi mukofot olish qanday ekan? Zo'r endi, ya'ni haqiqatan insonga qanaqadir faxr beradi. Beradi, yordam beradi. Faxr beradi, faxr beradi, ya'ni juda boshqacha bir faxrlanasiz, lekin men hayotim davomida bo'lgan ishlar bor, juda ko'p narsalar o'tdi-da u joyda. O'sha lahza haqiqiy bir boshqa bir lahzaga aylandi-da. Samimiyat uchun rahmat. Haqiqatlaringiz uchun rahmat. Sizga havas qildim, to'g'risi. Ishlaringizga muvaffaqiyat. Bizda tezkor savollar bor, imkon qadar tez aniq qisqa javob berishga harakat qilasiz. Nimadan olisdasiz? Tezkor savol emas ekan bu. Imkon qadar. Nimadan olisdasiz? Yaxshilikdan. Qaysi ma'noda tushunaylik yaxshilikdan? Men ko'proq yaxshilik qilishim mumkin deb hisoblaymanda. Bugungi kundan ham ko'proq. Shundan uzoqlashib ketyapman hisoblayman. Tushunarli. Sizni ko'pincha nima xafa qiladi? Men yaqinda bilgan insonlarni menga xiyonat qilishligi. Tushunarli. Demak, aldangansiz. Yo'q, aldanmaganman. Xiyonat bu aldov emasmi? Xiyonat ham bo'lmagan o'z hayotimda. Tushunarli. Oxirgi o'qigan kitobingiz? Alvido vatan. Ko'pincha nimadan qo'rqasiz? Muvaffaqiyatim muvaffaqiyatli bo'lib chiqishini. Qo'rquv kerakmi insonga? Albatta kerak. Eng yaxshi ko'rgan taomingiz? Osh. Oilada ayolingizga yordam berasizmi bu ishlarda? Kam yordam beraman, o'sha kamchiligim. Demak, o'zingizni aybdor deb bilasiz. Ma'lum bir ma'noda. Bugun qaysi yo'ldasiz? Shuni bilmayman-da. To'g'ri yo'lda ketishga harakat qilaman-da. To'g'ri yo'lga ketishga harakat qilaman, lekin shuni to'g'riligini bilmayman. O'zi to'g'ri yo'l qanaqa yo'l siz uchun? Gunohlardan tiyilgan va yaxshilik tomon yurilgan yo'l, to'g'ri yo'l. She'r bilasizmi? She'r bilardim, lekin ancha bo'ldi aytib ko'rmaganim. Demak, aytib bera olmaysiz. Yo aytib berishga harakat qilasizmi? Abdulla Aripovning eng oxirgi ikki kupleti esimga tushdi. Ayting. Yozgan she'r eng oxirgi kuplet. O'limidan avval yozgan deb aytishadi. Doim o'zimga o'zim nima tasalli beradigan she'r bu. O'zingizni o'zi o'tadigan. Marhamat. Ma'nosi xuddi shunaqa edi. Men-ku bu dunyodan qo'rqib yashadim. Sen nega dunyodan qo'rqmoging kerak? degan she'r edi. Bo'ldi, ikki qator. Mayli, rahmat. Shu uchun ham rahmat. Javoblar uchun rahmat. Shu o'rinda ko'rsatuvimizning an'anaviy savollari bor. Bu hayotning asl ranglarini ikkita rangga qiyoslaydigan bo'lsak, siz qaysi ranglarni tanlagan bo'lardingiz? Oq va yashil. Oq va yashil. Nima uchun? Chunki bahorni yaxshi ko'raman. Siz ranglar borasidagi tanlov har doim shunaqa bo'lgan? Umuman, tabiatni yaxshi ko'raman men. Ochiq, ya'ni yashillik va suv juda men yaxshi ko'radigan narsa. Xo'p, yashillik bu tabiat. Oqchi, oq nima uchun?
Oq bu tinchlik. Tinchlik. Birinchi o'rinda. Rahmat. Shu o'rinda yana bir an'anaviy savolimiz. Bu hayot manzarasini nimadadir aks ettirish kerak bo'lsa, siz hayot suratini nimaga qiyoslab chizgan bo'lasiz? Nuqtaga. Nuqta. Bitta oddiy nuqta. Nima uchun? Chunki dunyoda biz qilayotgan harakatlarimiz aslida zarracha misqolga ham ega emas. Ya'ni biz dunyodan hozir ketsak ham balki dunyo o'zgarmasligi mumkin-da. Lekin biz o'zimizni juda katta deb hisoblaymiz. Aslida bu noto'g'ri. Ya'ni biz borimiz yoki yo'qligimizdan bilinmasligi mumkin aslida. Siz mana shu haqiqatga qachon kelgansiz? Qachon kelganim esimda yo'q, lekin mana shu o'zi shu haqiqatni anglashdimman, balki to'liq anglamagandirman hali ham. Balki bu narsani to'liq anglay, ya'ni inson kekkayish ujub sindiradi deb hisoblayman. Va kekkayish ujub bo'lmasligi uchun avvalo inson kim bilan anglab olish kerak. Inson dunyoda zarrachalik bo'lmasligi ham mumkin qilayotgan harakatlarida. Tushunar. Bu haqiqatni haqiqatdan ham anglaganmisiz? Bilmadim. Yoki anglashga harakat qilyapsiz? Anglashga harakat qilyapman. Tushunarli. Bugun aytayotgan gaplarim aslida bir yil yoki qanchadir muddat o'tgandan so'ng noto'g'ri chiqishi ham mumkin. Demak, bugun hayot va xayol yo'llarida berilgan javoblar 1-2 yildan keyin noto'g'ri bo'lib chiqishi mumkin. Albatta, bular hammasi faqatgina shaxsiy mulohazalar. O'ta shaxsiy mulohazalar. Rahmat sizga. Sog' bo'ling, bizga hozir hayot manzarangizni, o'sha nuqtangizni chizib berasiz. Marhamat. Hayot va xayol yo'llari. Haqiqat shu qadar sodda va tiniq so'zki, uni har qancha aylantiravermang, baribir o'zligicha qolaveradi. Umr azizlar, bizda bugunchi shu, yana hayot va xayol yo'llarida ko'rishguncha.